Ойлағанда түршігеді денем, күлімдесің, таба алмай не. Bilasan, bugun men bitta joyga ko'chib keldim, ya'ni studentlarning, nima deydi, shunchaki naqasiga hozir ko'rsataman. Xo'sh, так, do'stlar, man nihoyat maktabga ham kech qolib bo'ldim, chunki mana kamerani to'g'irlaguncha asabim ham chiqib ketdi soat va telefonni ham olishimiz kerak, pechkani ichiga tiqib qo'ygandim. Mayli, narsalarni solamiz. Xo'sh, так, do'stlar, va nihoyat serialni ham olyapman. Xo'sh, maktabga tezroq boramiz. Ustoz kirishga mumkinmi? Xo'sh, kirsa, qalaysan, Kumiho, yaxshimisan? Ha, yaxshi, o'tir joyingga, yaxshi, 2 minut kech qolibsan. А, да, ming bor uzr, ustoz. Так, kitobni ochamiz va biz lug'at matn yozamiz. Men Minecrafterman degan matnni yozamiz. Okey, ayting, ustoz. Xo'sh, birinchi bo'lib Minecraft deb yozasanlar. Diktantning, nima deydi, anavi boshi. Xo'sh, nomi. Okey, yozdik. Kitobni qo'yib qo'y. Okey, qo'yib yozyapman, ustoz. Sizga o'xshab men kartochka bir emasman. Xo'sh, mening ismim, hamma o'zini ismini yozsin. Mening ismim Kanro Kumixo. Men qachon tug'ilganlaringni yoz, долбоёб lar. Men 2014-yilman. Sen qachon Minecraftga kirib kelgansan? 2022-yil. Yoz. Okey. Yoshing nechida? 11da nechida bo'lardi? O'zingizam bilasiz-ku. Yo, mana bu kartochka burilib mendan kattami? Jinimisan? O'zing kartochka burilsan. Qora sach. Kalni kal demang, u Xudoning bandasi. Yoshligida gugurt o'ynab kuydirib qo'ygan kallasini. I manu kim? Voy mitti. I nima bu, tushunmadim. Mayli. E, ustoz, anavi bolachalarni sumkalariga solib olib kelyapti ekan. E, u ham o'qiyapti. E, what the fuck, yashamayli ekanda. A, bo'pti, ayting tezroq diktantni. Yozishdingmi? Ha. Yozdik, yozdik. Бля, parhez мусор ekan. Chiqib ketib qolganman. O'zing мусор san. Okey, yozamiz. Xo'sh, endi esa qarash. Minecraftda parkurlardan qanday o'tishlaringni, nechi foiz o'tishlaringni yoz. Men ja o'tmayman-u, lekin 80% yaxshi bilaman parkurlarni. Xo'sh, житель larni kim ko'proq o'ldiradi? Albatta, o'yinchilarda men o'ldiraman. Hozir ham ruchkani ko'ziga tiqib olishim mumkin. Tiqma, tiqma. Ha, bo'pti, bo'pti. Yig'lab. E, ustoz, dadam teryapti, gaplashib kelay. Okey. E, orada telefon ko'rib olaman. Hech kim tergani yo'q edi. Qani, kanallarga ko'raylikchi. Vau, do'stlar, YouTube ko'rib o'tiramiz. Просто YouTube ko'rib o'tiramiz. Maktabdan zerikdim. Okey. Xo'sh, ustoz teryapti. Hoy, kerak, sen dadang kelyapti-yu. Nimaga sen telefon ko'rib o'tiribsan? Ha, kiryapman, ustoz. Voy be, ey, vayda. Buyam ustoz. Ha, o'tir joyingga. Okey. Yoz tez tez. Tak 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 tik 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 tik. Yozamiz, yozamiz. Vau, mana chiroyli ekan, ey. Ey, yoz tez tez. Okey, yozyapman-u. Diktant tugadi. Ey, yozganim yo'q-u. Chiroyliging chiqadi. Ey, baraz, ko'zingga ruchka tiqqur, haromi. Ye, menga daftaringni berib tur. Ana sandiqqa qo'yib qo'ydik. Qachon ulgurding sen? Qo'ling yo'q-u. Birlashgan qo'l. Xo'sh, yerga qo'yib qo'yamiz, buni yozamiz. Okey, tezroq yozaylik. Okey. Братишка, yozib bo'ldim. Daftarni tashla. Meni baholang. Ana unikini ham baholaveradi. Nima, mana shu yosh bolaga qarayapsizlar, o'ldirib qo'yaman. Voy, buni asalligini muncha sassiqsan. Daftarni olib ketding-ku. Hozir tashlayman. Sakramaysan. Jonga tegdingiz. Sen ham yangi versiyada kirsang bo'lardi. Ey, boring. Menga yangi versiya kerak emas. Okey, ertaga dars tugadi. Ertaga kelasan. Daftaringni beraman. Rahmat, dars ham zo'r bo'ldi lekin. What the fuck? Ana jitillar endi navbatchida xonalarni tozalashadi. Men ungacha mana u xonani ko'rib chiqaman. Mayli do'stlar, sekin ruchkani qo'limizga olib, u yoqqa boramiz. Qiziqayotganlar uchun hozir kiramiz ichiga. Ну, maktab serial olish ham oson emas do'stlar. Buning uchun ovoz kerak bo'ladi. What? Ay, oyog'im sindi. Ha, yo'q, men chiqaveraman. Do'stlar, chiqish qiyin-da. What the fuck? Sekin chiqamiz. Sekin. Sekin chiqsam qiynalaman-da, shuning uchun tezroq chiqishim kerak. Vo, muncha bu issiq. Maktabimizda sekin sandiqlar nimalar bor ekan? Xo'sh, pechkalar yaxshi, sandiqlar, verstaklar ham mayli. Xo'sh, bu yoqda da bu qurolxona, men eshitgandim. Qurolxona bor ekan. Xo'sh, bitta otib ko'raylik endi. Bitta o'qi bor ekan, hech narsa qilmaydi. Ting'iraqa ting'irang, ting'iraqa ting'irang. Ustozni otaman men, ketdim. Ustozni ambulatoriyaga admin qilib kelamiz do'stlar, ketdik. Ustozni ambulatoriyaga admin qilamiz yoki yosh bolachani o'ldiramiz. Ay yo'q do'stlar, mayli, kamonni o'zim bilan olib ketaveray, ularga rahm qilaman. Так уже birinchi kun ham tugadi. Voy, judayam charchadim. Qo'lim tolib ketdi yozaverib. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Okey, mana ularni nima deydi, sandig'imizga solib qo'yaylik. Xo'sh, video endi ertalab tushganda yoqaman, hozircha kamera o'chiraman. Voy, dalidan dalidan kimni teryapti, kim teryapti? What the fuck? Alo, assalomu alaykum. Ustoz telefondan qilyapsizlarmi? Ha, житель, nima bo'ldi? Hey, kecha sen kirmadingmi? Biz uni xonadan kam, nima deydi, kamonni o'g'irlashdi. Men o'g'irlaganim yo'q. Hozir borib bunga kim o'g'irlayapti? Bu qayerdan keldi? Buni men olib kelganim yo'q edi-yu. What? Men olib kelganim yo'q. Qo'lim qichib qolibdi-da endi, nima qilardik? Bugun adabiyot bor, ertaga jismon. Okey. Shu oxirgi dars. Tezroq boray. Ertaga shanba. Shanba bo'lsa 4 soat, 5 soat jismon bo'ladi. Ona til adabiyotlarga tupurdim. Yo, tupurmadim, yoqadi. Assalomu alaykum. Daftaringni ol. Hozir olaman. Okey. Qani, nechopman nazorat. Xo'sh, hozir men sizlarni nazoratlaringni aytaman. Birinchi bo'lib ona tilidan. Xo'sh, Kumixo 2. Men nima qildim? Sen har darsda telefon ko'rib o'tirasan. Mayli, roziman. Xo'sh, Odilboy 3, Abdulbosit 5, Muhammad 4, yo'q, Asror 2, Muhsinbek 3. Nimaga? Братишка, katta o'qisanmi? Ha, men shunaqamanda, tez o'sib qolaman. Ha, tez o'sib qolasanmi? Kallangga ruchka. What the fuck? Nimaga endi men ikki, qolganlar to'rt, bitta Asror ikki, Muhsinbek. Ustoz, menikini aytmadingiz-u. Ha. Sardor nima desam ekan? Sardor 0. Nimaga? Sen hech narsa qilib o'tirmaysan. Aytmoqchi, Akush 0. Akush. U yig'lab o'tiradi. Ustoz, bo'ldi, endi nazorat ishi olamiz ona tilidan. Xo'sh, birinchi bo'lib Minecraftni kim yaratgan? A. Odil Haromi. B. Notch. 3, ya'ni D. Minecraft o'zi yaralgan. Menga yozamiz. Hoy, aql, aql, aql. Oldinga qara. Okey. Ustoz, anular gaplar. Oldinga qara deyapman senga. Oldinga qara. Hey, what the fuck? Okey, anular ham oldinga qara. Bitta partada ikkita o'tirib olgansanlar. Malika, oldinga qara. Okey. Xo'sh, yozamiz. Ustoz, ikkinchisini ayting. Xo'sh. Minecraftda daraxtlarni qanday o'stiradi? Okey, ChatGPT, ChatGPT, ChatGPT. Telefonni olib kel bunaqa. Olib kelyapmi? Voy, mana endi telefonimni olib qo'ying, заебал. Olib kel tezroq. Nima ChatGPTdan foydalanyapsan? Hozir sakrab seni uzib qo'yaman. What the fuck? Sakramay o'tir, qo'y yog'i. Uzr, a. Men anu maninga aytdim. Xo'sh, endi nazorat ishini olamiz. Okey. Nazorat ishini yozib bo'ldinglarmi? Nima, ikkita ishli bola xolosmi? Ha, daftarni tasha. Mana daftar. To'g'ri tasha. Долбоёб. Ustoz yomon so'kinaverar ekansiz tillab. O'zingni bil. Men narsalarni olib ketay. What the fuck? Kitobni tasha hozir. Sandiqqa qo'yib qo'yaman, o'zingiz olib baholab qo'yaverasiz. Okey, bo'pti, yaxshi qoling. Dars tugadi. Voy bila, yomg'ir yog'yordi-yu. Mayli, tezroq uyga boraman. Voy, jala quyvordi-yu. Mayli do'stlar, tezroq uyga kiramiz. Ну, videoni tugatamiz shu yerda. Kanalga obuna bo'ling, videomizga like bosing. Sizlar bilan Kanroji bo'lmadi, Kumixo bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha aytmoqchilik, bu videoni ikkinchi qismi ham bor. Agar siz tezroq buni 400 ta qilib qo'ysangiz, bizning videomizni ikkinchi qismi chiqadi. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, chiqaraman, bo'lmasa chiqarmayman. Kanalga obuna bo'ling, bo'lmasa men videoni to'xtatdim.